Men 20 yillik tajribaga ega flebolog shifokor Farhod Ravshonichman. Varikoz Off klinikasini ochib, har kuni bemorlarga varikozdan xalos bo'lishda yordam beradigan mutaxassislar jamoasini to'pladim. Muolajalarimiz narkozsiz va og'riqsiz o'tkazilib, kafolatlangan natija beradi. Har bir bemorga umr bo'yi bepul nazorat ko'riklari taqdim etiladi. Biz doimo yoningizda bo'lib, barcha savollaringizga javob berib boramiz. Biz nafaqat varikoz, balki yuzdagi kuperozlar, oyoqda tromblar va trofik yaralarni ham davolaymiz. Zamonaviy uskunalarda ishlab, chet eldagi yetakchi xalqaro mutaxassislar qo'lida muntazam ravishda malaka oshirib boramiz hamda olgan bilimlarimizni Varikoz Off klinikamizda qo'llaymiz. Bugungi kunda Toshkentda ikkita filialimiz mavjud: Yunusobod va Chilonzorda. Shuningdek, o'zi kela olmaydigan bemorlarga yordam berish maqsadida muntazam ravishda hududlarga chiqib boramiz. Agar siz varikozdan butun umrlik kafolat qo'llab-quvvatlash bilan xalos bo'lishni istasangiz, hoziroq ko'riklarimizga yoziling.